Kelin alla. Jonim bo'lsin. Ana beshiklarda mazza qilib yotadi bola degan. Hozirgi kelinlar kallasi pachoq bo'ladi deydi. Oyiz beshikka belamang bo'ladimi deydi jonim. Uxlaymiz endi. Oy, alla demang. Qattiq gapirvormang kelin. Uxlayapti yo, alla yo. Xohlaganingizni qiling, ey, xohlagan ovqatingizni qiling, aynanay. Jonim bo'lsin, kuyib ketmasin, ey, hey, kelin alla. Allo, alla yo, alla. Aya bozor yigitga. Maydod ovozlaringizni pastroq qilib gapiring, o'g'lim, alla. Bozorga ketyapman, ona, alla. U kam kerak bo'lsa olib kelaman, alla. Keliningiz aytdi, kartoshka, piyoz, sabzilar yo'q ekan, ona. Man ketdim, bu narsa kerak bo'lsa aytinglar, alla. Xo'p jonim, voy ro'zg'oram g'ore, yaxshi borib kelgin bolam, alla. Aylanib ketay o'zim, alla yo, alla. O'tiribsizlar bolasi yo, alla yo, alla. Sekinroq ayting ey dadasi, yaxshi keldingizmi yo? Bo'ylaringizga bo'ytumor ey dadasi yo, alla. Voy voy, hokimiyatda majlis bo'ldi, alla yo, alla. Rosa qonimizni ichdi yo, alla yo, alla. Voy dadasi, bo'shiy qolsangiz bo'lmaydimi yo, alla yo. Sen bilan meni keyin kim boqadi yo, alla yo, alla. Gazdan keldi, suvdan keldi, inspektorlar yo, alla yo. Hammasiga meni armiyaga ketgan devor, alla yo, alla. Pulni to'lash kerak yo, jonim dadasi, alla. Meni ham uxlagim kelib ketdi yo, alla yo, alla. Shundoq qiling dadasi, hozir ovqat pishadi, ozgina dam oling, keyin sizni ovqatga chaqiramiz dadasi yo, alla. Agar gazdan kelsa chaqirmasang ham mayli yo, alla. Bolaginam bolasi. Shuncha allani kimga aytdim endi man hozir, a? Lo'q etib ko'zini ochib yotibdi-da bu ham. Labbay begim desaydi bir. Блядь, я закрыть. No.